Allohga behisob shukr. Allohga behisob shukr menga shu vaqtida ko'zimni ochgani uchun. Eng qizig'i iymonni sezish emas. Men o'zi iymonli oilada o'tganman. Namozxon oilada 5 vaqt namozni o'qib yurardim. Orada bir ayn erkansiz, kimgadir qo'shilib yoki bo'lmasam nimanidir ta'sirida muhitda yoki deylik mashhurlikni anaqasida havoda uchib ketgan shayton shunaqa olib kelib qoladi. Qara sandan zo'ri yo'q deydi shayton. Chimasmi? Qara sani mehmon qilayotganlar ko'pu deydi. Ichi var deydi. Maza qilasan deydi. İçip qo'yasiz. Qizil oyog'ing tegidan chiqib ketdi. Yur bitta antasi bilan deydi, yurib qo'yasiz deydi chimasmi? Shuning uchun ana iymonni his qilganda emas, u iymondan ketib qolgan edi.